Kuzning ilk kunlari. Havo biroz sovuqlashgan. Tez-tez shamol esar, ora-orada yomg'ir ham yog'ib turardi. O'z vazifasini yakunlagan daraxt yaproqlari asta-sekinlik bilan rangini o'zgartirar. Jonajon daraxti bilan vidolashib, novdadan uzilib, dona-dona bo'lib yerga uchib tushardi. Ko'chada bolalar shovqin qilib to'p o'ynashardi. Derazasi oldidagi daraxtni to'shakda yotib kuzatib turgan kichkinagina qizaloq esa nechundir mahzun edi. Shu payt eshik ochilib, xonaga qizaloqning opasi kirib keldi. Daraxtda nechta yaproq qoldi? Deb so'radi qizaloq. Opasi esa ko'zlari yoshga to'lgan holda, "Nega so'rayapsan, shirinim?" deb javob qaytardi. Kasal qizaloq esa, "Chunki men bilamanki, oxirgi yaproq tushishi bilan mening ham umrim poyoniga yetadi." dedi mayus ohangda. Shunda opasi tabassum qilib, "Unday bo'lsa kel, o'sha vaqtgacha hayotdan rohatlanib, mazza qilib yashaymiz. Kunlarimizni chiroyli tarzda o'tkazamiz." deb javob qaytardi. Kunlar o'taverdi. Daraxt yaproqlari ham birin-ketin to'kilaverdi. Va nihoyat bittagina yaproq qoldi. Kasal qizaloq bir kun o'sha yaproq ham to'kilsa, kasallik uni ham hayotdan olib ketish haqida o'ylab, uni kuzatishda davom etardi. Kuz o'tdi, qish o'tdi, yil ham o'tdi. Lekin o'sha yaproq hali ham to'kilmay turaverdi. Opasi esa xursand edi. Chunki singlisi qaytadan tuzala boshlagan, sekin-asta oyoqqa turayotgandi. Qizaloq to'liq tuzalib ketganidan keyin birinchi qilgan ish to'kilib ketmay turgan mo'jizaviy yaproqni ko'rgani borish bo'ldi. Ajabo, qarasa, u yaproq sun'iy, ya'ni plastik bo'lib, opasi uni daraxtga mustahkamlab qo'ygan ekan. Umidlarimiz boshqa bir dunyo. Umid mo'jizalar paydo qiladi. Kelajakni chiroyli tarzda ko'rsatadi. Qalbga xursandchilik va xotirjamlik soladi. Biz bu yerda gapirayotgan umid Alloh taologa bo'lgan umid va unga tavakkal qilishdir. Zero mehribon Robbimiz o'z kalomida shunday marhamat qiladi. Ana o'shalar Allohning rahmatini umid qiladilar. Alloh mag'firatli va rahimli zotdir. Baqara surasi. Ular Robbilariga qo'rquv va umidvorlik ila duo qiladilar. Sajda surasi. Keling, ertamizni yovuz va dahshatli o'yu xayollar bilan emas, balki sakinat uzra, umid bilan o'tkazaylik.